Ramazon nima uchun ulug'? Roza bo'lganligi uchun emas. Bu oyda Qur'on nozil bo'lgan. Bu oyda Laylatul Qadr kechasi bor. Ulug' bir kecha. Qur'oni Karim nozil bo'lgan kecha. Qadr kechasining qadri Qur'on bilan qadrli. Ramazon nima uchun qadrli? Bunchalar biz uchun zavqli Qur'on bilan. Qur'oni Karim nozil bo'lgan oy bu oy. Qur'oni Karim xatmoni qilinadigan oy bu oy. Qur'onga yaqin keladigan oy bu oy. Bu Allohning ahkomlarini, Allohning vahiysini yana bir bor o'sha sukunat, o'sha fayz tarovatni osmon uzra yog'ilishligini qayta-qayta takrori bu oy. Ramazon-i Sharif oyi.